har bir xonadonga markazlashgan toza ichimlik suvi kirib boradi. Bu oliy maqsad hududlarda bosqichma-bosqich amalga oshirilyapti. Buni quyidagi raqamlardan ham bilishimiz mumkin. 2017-yilda aholining markazlashgan toza ichimlik suv bilan ta'minlanganlik darajasi 63.9% ni tashkil etgan bo'lsa, hozir 75% ga yaqinlashdi. Bunga erishish uchun esa 2017-2023 yillar mobaynida hududlarda yangi obyektlar bunyod etildi. Qariyb 32 ming kilometr ichimlik suv va oqova suv tarmoqlari qurildi. Mavjudlari esa ta'mirlandi. Ushbu ishlar natijasida 11.8 million nafar aholining ichimlik suv ta'minoti yaxshilandi. E'tibor bering, 6.6 million nafar aholi ilk bor toza ichimlik suv bilan ta'minlandi. Qoraqalpog'istondan tortib vodiy viloyatlargacha millionlab aholi xonadonlariga obi hayot kirib bordi. Aniq misollarga o'tadigan bo'lsak, Qoraqalpog'istonning Kegeyli tumanidagi ko'plab ovullarda eng katta muammo ichimlik suvi masalasi edi. Bugun esa ana shu xonadonlarda suv bor. Buning uchun davlat tomonidan milliardlab mablag' ajratildi. Og'iz suv masalasi juda bir qiyin edi. Sebebi xalqimizning hozir aymog'imizda 84 xo'jalik bor. 84 xo'jalikning birinchi eng bir kerakli mashg'alasi bu og'iz suv masalasi edi. Bizning bu o'tgan yilda boshlab mamlakatimiz prezidentimiz tarafidan bizning Kegeyli rayon aymog'i yuzimiz olib qurilgan aymog'da 2,5 milliard pul ajratib 12 kilometr yerga og'iz suv masalasini shechib berdi. Bu biz birinchi kezakda mamlekat boshchisiga minnatdorligimizni bildiramiz. Sebebi xalqning kundalik turmushida foydalanadigan og'iz suv masalasi shechildi. Kegeyli xo'jalikni men yasab atiribdi. Sebebi biz o'tgan asrning 25 yildan vaqt davomida biz og'iz suvlarni kelinchaklarimiz yer quyidan, baspakrallardan foydalanadigan edi. Men bu yildan boshlab har qaysining uyining oldida og'iz suv masalasi shaxsan bir shechildi. Ovulning atidan minnatdorligimni bildiraman. Aholimizning ichimlik suviga bo'lgan talabi va unga bo'ladigan sifat darajasida 15-16 yillargacha bo'lgan suv inshootlarimiz mustaqillikgacha qurilgan inshootlar va deyarli mazkur suv inshootlar modernizatsiya va rekonstruksiya qilinmaganligi sababli ichimlik suv ta'minotidagi aksariyat muammolar shundan kelib chiqqan. So'nggi 7 yilda xalqaro moliya institutlarining kredit mablag'lari asosida va respublika byudjet mablag'lari hisobidan juda ham katta loyihalar amalga oshirilishi evaziga shu yaxshi ko'rsatkichlarga erishilganini ko'rishimiz mumkin. Bajarilgan ishlarga kelsak, so'nggi yillarda Buxoro viloyatining Olot va Qarako'l tumanlarida 139 million AQSh dollari evaziga 230 ming nafar aholi ilk bor markazlashgan ichimlik suv bilan ta'minlandi. Mazkur hududlarda ichimlik suv ta'minoti juda ham og'ir edi. Misol uchun olib qarasak, Olot tumanida o'sha paytda 15-16 yillarda 16% tashkil qilgan bo'lsa, Qarako'l tumanida 6% ginani markazlashgan ichimlik suv bilan ta'minlangan. Buxoro viloyatining Prometan, Buxoro tumani va Peshku tumanlaridagi 41 ta mahallada yashovchi 14200 ming nafar aholi ilk bor markazlashgan ichimlik suv bilan ta'minlandi. Bu ham hurmatli prezidentimizning aholini olib borayotgan siyosatlar va ichimlik suv kanalizatsiyada bo'layotgan e'tiborlari natijasi deb o'ylaymiz. Bu ezgu tashabbus Toshkent viloyati aholisini ham chetlab o'tmadi. O'nlab aholi maskanlari markazlashgan toza ichimlik suv bilan ta'minlanib, minglab fuqarolarning ko'p yillik orzusi amalga oshdi. 2017 yil Toshkent viloyatida markazlashgan ichimlik suv bilan ta'minlanganlik darajasi bor yo'g'i 57% ni tashkil etgan bo'lsa, 2023 yil 1 iyul holatiga ko'ra bu ko'rsatkich qariyb 74% ga yetdi. Chegara mahalla fuqarolari yig'inda 1508 ta aholimiz bor. Boshni o'rnatildi. 4-6 kilometr suv tortildi aholiga. Birinchi etapda. Hozir endi ikkinchi etapda mutolaatli ko'chasi kiritilgan. 24 soat mobaynida suv bor. Aholimiz hozir kunda xursand. Har bir xonadonni hisoblagichgacha o'rnatib ketilgan. 76 ga kirgan bo'lsak, endi kim xolamaydiki toza suv ichimlik suvini ichmasligi. 30-40 yillar bo'lgan. Mahallamiz 3 rayonga chegaradosh. Nomi ham o'zi chegara mahallasi bo'lib qo'yilgan. E'tibordan sal chetda qolaverdi. 23 yili kelib, mana shu prezidentimizning 408 qarori bo'yicha 2 oydan sal oshiroqda toza suv ichimligini mana qurib, bitirib, aholini uygacha kirib bordi. Har bir xonadonda uchuvchiga bor, hech qanaqa sarf xarajat qilganimiz yo'q. Masalan, O'rta Chirchiq tumanidagi Boyqo'rg'on, Gulobod,
chegara kabi 20 ta mahalla fuqarolar yig'inlarida ichimlik suv inshooti qurilib, ichki tarmoqlar tortildi. O'rta Chirchiq tumanida markazlashgan ichimlik suvini ta'minlaganlik darajasi 2018-yilda 27% bo'lgan, hozirgi kunda 42% ga ko'tarilgan. Hozirgi kunda O'zbekiston Respublikasi prezidentining 408 sonli qaroriga asosan O'rta Chirchiq tumanida 20 ta mahalla dasturga tushgan, ajratilgan mablag' 30 milliard so'mni tashkil qiladi. Shundan 20 ta mahallada suv inshooti va tarmoqlari tortildi. 20 ta suv minorasi qurildi. 90 km tarmoq tortildi. 20 ta mahallada oldin yerosti suvi kashalkadan foydalanardi. Ichishga yaroqsiz edi. Talabga javob bermasdi. Aholi salomatligiga zarar yetkazardi. Hozirgi kunda o'sha 20 ta mahalla toza ichimlik suvi yetib bordi. Ilk bor ichimlik suvi bilan 36100 ga yaqin aholi ta'minlandi. Obod mahalla, obod qishloq bo'yicha hozirgi kunda qurilishlar amalga oshirilmoqda. Ular bo'yicha bir 10 ga yaqin mahalla yana markazlashgan ichimlik suvi bilan ta'minlanadi. Bizning Yong'ichqali mahallamiz O'rta Chirchiq tumanining bir cheka qishloqlaridan biri hisoblanadi. Shu paytgacha bizning mahallamizda muammo bo'layotganlardan biri eng asosiy narsa bu ichimlik suvi bo'lardi. Bu ichimlik suvini kelishdan oldin biz oddiy pishkaklardan foydalanardik. U ichimlik suviga yaroqsiz, majbur ichib kelganmiz. O'shaning orqasidan turli kasalliklar, o'sha ichki buyrak kasalliklari juda ko'p bo'lardi. Hozirgi paytda mana 2022-yilning kuzida mana shu mahallamizda toza ichimlik suvi tortish ishlari boshlanib ketdi. Aholimiz bundan juda bir xursand bo'ldi. 2023-yilni boshiga kelib, yanvar-fevral oylarida ichimlik suvi berishni boshladi. Hozirgi paytda aholimiz juda bir mamnun ahvolda mana shu suvdan foydalanyapti. Toza ichimlik suvidan foydalanganimizdan buyon mahallamizda ancha kasalliklar kamaydi desak ham bo'laveradi. Hozir mana mahallamizda aholisiga 24 soat kechasi kunduzi suv berilyapti. Yana bir ezgu tashabbus Oqsuv daryosidan Qashqadaryoning ehtiyoj eng yuqori bo'lgan Dehqonobod tumani aholisiga markazlashgan ichimlik suvi quvuri tortib kelindi. Bosqichma-bosqich aholi xonadonlariga ichimlik suvi kirib boryapti. İçimlik suyu Dehqonobod tuman aholisini azali orzusu edi. Bu orzu 2018 yıl hurmatli prezidentimiz tashabbusi bilan amalga oshirildi. Oqsuv Dehqonobod ichimlik suv quvuri qurilishini boshladi. 708 kilometrdan ichimlik suv quvuri Dehqonobod tumaniga tortib kelindi. Birinchi bosqichda 2018 yilda dengiz sathidan 1600 metr balandlikda yuqorida joylashgan Oqsuv Dehqonobod daryosidan Dehqonobod tuman markaziga ichimlik suvi olib kelindi. Ikkinchi bosqich Dehqonobod tuman markazini Qarishin aholi punktini ichimlik suvi bilan ta'minlash kiritilgan bo'lib, hozirda qurilish ishlari olib borilmoqda. Hozirda Dehqonobod tumanining Bo'ston, Oydin yo'l, Nodira, Istiqlol, Do'stlik mahallalarida ichimlik suv quvurlari tortilib, aholi ichimlik suvi bilan ta'minlanmoqda. Qurilish yakuniga 116 ta qishlog'i ichimlik suvi bilan ta'minlanadi. Oqsuv Dehqonobod suv quvuri bu bizning Dehqonobod xalqimizning azaliy orzulari bo'lgan. Bu asrlar osha, hattoki bir 50 yillar bo'lgan edi. Dehqonobodga suv keladi deganda odamlar shuni ishonmay qolgan edi. Bizning Dehqonobod markaziga suv quvuri yetib keldi va Qarashina aholi punktidagi har bitta xonadonlarga suv grafik asosida ta'minlanyapti. Albatta muhtaram yurtboshimizning bu qilayotgan xizmatlarini bizning xalqimiz hech qachon yoddan chiqarmaydi. Bugungi kunda tumanning Boyqo'rg'on, Qizilcha, Qarashina, Bo'ston, Chambil kabi mahalla fuqarolar yig'inlarida qariyb 174 kilometr ichki tarmoqlar tortilib, 3 ta suv tarqatish inshooti qurilyapti. Yoshim 70 ga kirgan bo'lsa, shu choqqacha bizlar mana shu ichimlik suvini shunday qiyinchilik bilan tog'lardan tashigan joyimiz ham bor. Vodovozlarda olib kelgan joylarimiz ham bor. Bir vodovozini 150 minglab ham olib kelgan joylarimiz bor. Ha, navbatlarda turib kun uzog'i bilan uylarimizda ishlarimiz qolib ketib, faqat shu suv bilan shug'ullanib yurgan paytlarimiz bor. Mana bizlarga ham suv keldi. Mana qiyinchiliklardan qutuldik hammamiz. 70 yoshimizda endi ko'ryapmiz. Odamlar xursand hammasi. Xohlagan ayla kranni ochadi, oladi. Suv kelishi bilan bizda hovlilarimizga ham, mahallamizga ham foyda kirdi. Surxondaryoda to'palang suv omboridan viloyatning 13 hududidagi 1.7 milliondan ortiq aholining suv ta'minoti yaxshilanadi. Darhaqiqat bu mubolag'asiz tarixiy loyiha. Negaki Surxondaryoning bir qo'shni davlat bilan chegara hududi Sariosiyo tumanidan boshlanib, yana bir chegara hudud Termiz shahrigacha bo'lgan katta maydonni qamrab oldi. Surxondaryo xalqi uzoq o'tmishda ichimlik suvga qiynalib kelar edi. Deyarli 70-80% xalqimiz suvni toshib ichar edilar.
Prezidentimiz Surxondaryo xalqını içimlik suyu bilen tamillash meselesiyle körüp çıkıp Topalan su ambarından bütün Surxondaryo xalqını içimlik suyunu tamillash boyunca maksus layıkı kabul kılındı. Şu layıkanı kabul kılgende halkımız öz ara sohbette, fikirlash jarayonida şunday xulosa geldi ki şu layıkı amalga aşar mıken, aşmaz mıken? Çünkü layıkanın kıymeti juda katta edi ve onu amalga aşırış özü bulatken layıkaya mesela. Katta layıkada juda katta mablağdan ajratıp bunu İşte başlangıçtan özü memleketimizin iqtisodi salohiyatining ne kadar barqarorligi ve büyüklüğünü ko'rsatgan bir dalildir. Çünkü mana bu mablag'lar halkımızın farovonligi uchun, yaşashi uchun, kelajakda halkı mana shu suv bilan ta'minlashda xalqning ko'ngli xotirjam, toza suv bilan ta'minlanganining özü bir isbot dalildir. Birinchi bosqichda Sariosiyo, Denov, Sho'rchi va Qumqo'rg'on tumanlarida istiqomat qiluvchi 414 mingdan ortiq aholini ichimlik suv bilan ta'minlash rejalashtirilgan. To'polang suv ombori manbai hisobidan Surxondaryo viloyati aholini toza ichimlik suv bilan ta'minlash maqsadida Qumqo'rg'on tumanida hozirgi kunda jami 24500 kilometr magistral tarmoqlari tortildi. Shu jumladan hozir Qumqo'rg'on tumani aholisi uchun 10 ming kublik rezervuar qurish ishlari jadal olib borilmoqda. Bunda shu jumladan ichki tarmoqlarda 9 kilometr tarmoqlar yotqizib bitkazildi. Mana shu qurilayotgan 10 ming kublik rezervuarimiz Qumqo'rg'on tumanidagi 19 ta mahallani suv bilan ta'minlaydi. Bunda 120 mingdan ortiq aholini toza ichimlik suv bilan ta'minlash rejalashtirilgan. Surxondaryoliklarning bu hayajoni, quvonchi bejiz emas. Hozir viloyat aholisining 60.8% markazlashgan toza ichimlik suv bilan ta'minlangan. Mazkur loyihadan so'ng bu ko'rsatkich 87% ga yetishi kutilmoqda. Yoki hozirda loyihaning birinchi bosqichi yakunlangan Zarafshon daryosi suvidan foydalangan holda Jizzax aholisini ichimlik suv bilan ta'minlash loyihasini olaylik. Viloyatimizni toza ichimlik suv bilan ta'minlash bo'yicha ishlar oldindan ko'tarilgan. Masalalar qo'yilgan. Lekin yillar mo'ymoydi. Bu ishlar amalga oshmagan. Faqat muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning shaxsiy tashabbuslari bilan, uchun sa'y harakatlari bilan mana shu ishlar amalga oshirilibdi. Mana shu inshootni qurilishi uchun 710 milliard so'm mablag' rejalashtirildi. O'sha mablag'ga asosan viloyatimizda mana shu toza ichimlik suv bilan ta'minlash uchun yurtboshimiz Jizzax shahrini, Paxtakor tumanini, Do'stlik tumanini, Mirzacho'l tumanini, Zafarobod tumanlarini, Sharvashid tumanlarini toza ichimlik suv bilan ta'minlash bo'yicha topshiriqlarni berdi. Shu qarorda mana shu o'zini aksini topgan. Shu orzular amalga oshishi biz prezidentimizga cheksiz minnatdor bo'lishimiz kerak. Chunki bu İşler o'zi bo'lmaydi. Juda mashaqqatli mehnat evaziga bo'lyapti. Loyihani 2024 yil yakuniga qadar to'liq foydalanishga topshirish rejalashtirilgan. Natijada viloyatning Baxmal, G'allorol, Sharof Rashidov, Paxtakor, Do'stlik va Mirzacho'l tumanlari hamda Jizzax shahri aholisiga toza ichimlik suvi yetkazib beriladi. 700 ming nafardan ortiq jizzaxliklarning ichimlik suvi ta'minoti yanada yaxshilanadi. Yurtboshimiz bitta gaplari bor. Odamlarga nima kerak? Odamlarga birinchidan sog'liq kerak, ikkinchidan tinchlik, xavfsizlik kerak. Suvni qattiqligi 9-7 edi shu inshoot qurilgancha. Hozir suvni qattiqligi 3-6, 3-8 ga tushib qoldi. Savol tug'iladi. Bu paytgacha nima bo'lgan? Men vrach sifatida aytaman. 9dan ziyod bo'lgan suvni qattiqligi odamlar xastalangan mana shu suvni qattiqligidan. Shu xastalangan bemorlarga sarflangan mablag' 84 milliard so'mni tashkil etdi. Savol tug'iladi. Agarda bu suvni qattiqligi 3.5, 3.8 tushsa nima bo'ladi? Demak, bu mablag'lar o'zidan tejaladi.
kasallıklar ham chekinadi. Yana ikkinchi tomoni borki, mana shahrimizni Sayxan tomonida, Jizzax shahriga yaqin joyda yangi O'zbekiston massivi bunyod etilyapti. Lekin qarangki, mana shu yangi massivni boshlashdan oldin, mana shu Zarafshon suvi oldin u yerga yetib keldi. Yetib kelgandan keyin mana hozir 16 etajli ko'p qavatli uylarning qurilishi jadallik bilan olib borilyapti. Yaqin yillar ichida bu ham mana shu Jizzaximizning shahriga bir kur qo'shadigan bir ajoyib mikro rayon bo'lib qolishiga ishonchimiz komil. Shuning uchun men mana shu Jizzaxliklar nomidan avvalambor prezidentimizga rahmat. Bundan keyin Jizzax vohamizda ichimlik suvi muammosi bo'lmaydi. Xorazm viloyatida 53 ta mahallada 166 km ichimlik suv tarmoqlari yotqizish rejalashtirilgan. Masalan, Yangi bozor tumanida 5 ta mahallada 22 km ichimlik suv tarmoqlari yotqizilgan va bu degani 3000 nafardan ziyod aholini toza ichimlik suv bilan ta'minlashga sharoit va imkoniyat yaratdi. Bizlar 12 yildan beri shu mahallada yashaymiz. Bizlarda shu suv muammosi bor edi. Yer krantlardan foydalanar edik. Bizlar shu xalqimizga mana vodoprovod toza ichimlik suvi olib kelib sharoitlarimizni yaxshilab bergan prezidentimizga katta rahmat. Suv ta'minot aksionerlik jamiyati oldidagi aholini markazlashgan ichimlik suv va oqova tizimi bilan ta'minlash uchun katta rejalar oldimizga maqsad qilib qo'yilgan. Birgina misol Osiyo infratuzilmaviy investitsiyalar banki mablag'lari hisobidan Qoraqalpog'iston, Vodiy va Buxoro viloyatlarida ichimlik suv va kanalizatsiya tizimlarida katta mablag'lar ajratildi. Hozirgi kunda dastlabki hisob-kitoblar amalga oshirilib, yaqin orada qurilish montaj ishlari boshlanadi. Vodiy viloyatlarida ham bu xayrli tashabbus amalga oshirilyapti. Masalan, Namangan viloyatining olis hududlarida istiqomat qiluvchi aholi xonadonlariga obihayot kirib bordi. Bizning Beshkapa MFA'ga qarashli Beshkapa qishlog'ida hozir xursandchilik prezidentimizning tashabbuslari bilan qishlog'imizga shirin suv keldi. Biz bundan juda ham xursandmiz. Men mana shu qishloqqa tushganimga 35 yil bo'lgan bo'lsa, shu vaqtgacha biz 1.5 km uzoqlikdan suv tashib ichar edik. Suvlarimiz mana eshigimizni tagiga kelyapti. Bundan bag'iga xudo xolasa qiyinchiliklar ortda qoldi. Aholi nihoyatda xursand. Aholini markazlashgan ichimlik suvi bilan ta'minlashda xalqaro moliya institutlari ishtiroki ham muhim ahamiyatga ega. O'tgan yillarda xalqaro moliya institutlari tomonidan amalga oshirilgan loyihalar bugun hayotga tatbiq etilgan. Respublikamizda ichimlik suvi oqova tizimlarini qurish va rekonstruksiya qilish loyihalarida oxirgi yillarda hozirga amalga oshirilayotgan loyihalar uchun 2 milliard 200 million AQSh dollari ajratilgan bo'lib, buning evaziga 16 ta xorijiy banklar va kompaniyalar tomonidan moliyalashtirilayotgan qurilishlar amalga oshirilmoqda. Shundan 10 tasi bank mablag'lari va 6 tasi xorijiy kompaniyalar mablag'lari hisobidan ichimlik suv va kanalizatsiyani qurish va rekonstruksiya qilish uchun mablag'lar ajratilgan. Jami 24 ta loyihani amalga oshirish evaziga 2500 km ichimlik suv tarmoqlari, 2700 km oqova suv tarmoqlari, 260 taga yaqin suv inshootlari va 290 taga yaqin oqova suv nasos stansiyalari qurish evaziga respublikamizning 4 million 200 ming nafar aholisi ilk bor markazlashgan ichimlik suv bilan ta'minlanadi. Bundan tashqari respublikamiz hududida yana yangidan 27 ta loyihani amalga oshirish ko'zda tutilgan bo'lib, buning mablag'i 4 milliard dollar evaziga yangi loyihalarni amalga oshirish ko'zda tutilgan. Oxirgi 7 yilda amalga oshirilgan loyihalar bo'lsa-da, lekin biroq hurmatli prezidentimizning mazkur ishlarni yana jadallashtirish va loyihalarni chet el mablag'larini jalb qilishdagi bergan topshiriqlariga asosan xalqaro moliya institutlarining mablag'larini ko'proq jalb qilish bo'yicha tegishli ko'rsatmalar berildilar. Aholimizni markazlashgan ichimlik suv bilan hali 25% ta'minlanmagan. Bu borada katta ishlarni amalga oshirishimiz lozim. Masalan, 2023-2030 yillarda respublika bo'yicha qariyb 50 ming km ichimlik suv quvurlari tortiladi. Bundan tashqari 2000 dona yangi suv inshootlari bunyod etiladi. 2030 yilga borib aholining markazlashgan ichimlik suv bilan ta'minlanganlik darajasi 90%ga yetkaziladi. Bular shunchaki raqamlar emas. Ularning ortida millionlab odamlarning taqdiri turibdi.